Milyonlar insonlarning kelajagini barbod qilayotgan narkotik moddalarning savdosi, saqlanishi va iste'moliga qarshi hududlarda targ'ibot va profilaktik tadbirlar o'tkazib borilishiga qaramay, afsuski bu turdagi jinoyatlar hamon uchramoqda. Davlat xavfsizlik xizmati, Namangan viloyat boshqarmasi hamda ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik va psixotrop moddalarni noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1988-yilda Yangiqo'rg'on tumanida tug'ilgan ayol o'zining jinoiy sherigi bilan bir guruh bo'lgan holda shartli xaridorga Davlatobod tumani To'quvchi mahallasi hududida 700 AQSh dollari evaziga bir bo'lak to'q jigarrang tusli o'tkir hidli kannabis giyohvandlik moddasiga o'xshash narsani sotgan vaqtida ushlangan. Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazining ekspertiza xulosasida tekshirib ko'rish uchun taqdim qilingan modda tarkibida aktiv giyohvand modda tetragidrokannabinol saqlovchi gashish giyohvandlik moddasi ekanligi, uning sof og'irligi esa 33.9 gramga tengligi ko'rsatilgan. Mana to'q jigarrang rangli o'tkir hidli giyohvand saksino modda, bu osmon shaklida turibdi, ko'rdinglar-a? Nomi nima buni? Mazkur holat yuzasidan Namangan shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 modda 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu shaxslar qilmishlari og'ir jinoyat ekanligi, ular sabab ko'plab insonlar ajal og'usi domiga tushib qolayotgani, giyohvand moddalarga ruju qo'yish kishini o'lim bilan yuzlashtirishi mumkinligini juda yaxshi bilishadi. Biroq mo'may daromad topish ilinjida ularning nafsi aqlidan ustun keldi. Endi ming pushaymon qilgan bilan qonun barchaga barobar.